Barchangizga salom, hurmatli kanalimiz obunachilari, yangi kirib kelgan mehmonlari va doimgi kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana doktor Ishchanov. Bugungi mavzu qanaqa? Albatta, ko'pchiligingiz biladigan xalq orasidagi bir foydali mahsulotlardan biri bu sarimsoq. Mana shu rus tilida chesnok, ya'ni xalq tilida sarimsoq, piyozni aynan tibbiy taraflama organizm uchun biotdan, spotdan o'tgan qanday foydali taraflari borligini bugun sizlarga so'zlab bermoqchiman. Yani endi tarkibiga sho'ng'iydigan bo'lsa, selen, manganez, kaliy, fosfor, magniy, yod, bundan tashqari foydali efir yog'lari, yana B guruh vitaminlari, yana vitamin C. Bularning hammasi mujassam ravishda mana shu bittagina chesnokni tarkibiga kiradi. Aynan mana shu moddalari borligi uchun hozirga aytib o'tadigan foydali jihatlari, foydali, samarali taraflari bor. Aynan qanday samaralarigini birma-bir aytib berishni boshladim. Mana shu fitoterapiya bilan shug'ullanadigan olimlarimiz bor. Ular biladi, alitsin degan bir fitotip moddasi bor. Oddiy xalq tiliga o'girib aytadigan bo'lsa, tabiatan mana shu chesnok yerda o'sib turgan paytida turli xil hasharotlar, turli xil bakteriya, mikrob, zamburug'lar ularga hujum qiladi. Aynan yillar davomida, asrlar davomida mana shunday hasharot, tashqi muhitdan mikroorganizmlar ularga hujum qilishi natijasida chesnok o'zidan alitsin, ya'ni fitotit ta'siriga ega bo'lgan modda ishlab chiqaradi. Bu degani dezinfeksiya qiluvchi, xuddi mana shu mikroblarni o'ldirishda yordam beruvchi modda alitsin moddasi deyiladi. Mana shu alitsin moddasi borligini tibbiyot bilganidan keyin ko'pchilik dorilariga mana shu chesnokdan olib qo'shishni boshladi. Aytaylik, gijjaga qarshi yoki zamburug'larga qarshi xohlagan mikrob turdagi infeksiya bilan organizm zararlanishiga qarshi bo'lgan dorilarni, antibiotiklarni ishlab, yaratib, o'ylab topganda albatta alitsin moddasini chesnokdan olib bir qisman qo'shiladi. Yuqoridagi foydali jihati borligi uchun. Ana endi bu alitsin moddasiga yanada nazar soladigan bo'lsa, u xuddi havoga o'xshab par shaklda, bug' shaklda ajralib chiqadi. Buni hidi bor. Barchangizga tanish bo'lgan chesnokni hidi aslida bu uni tarkibidagi fitotit modda, ya'ni alitsinni hidi. Bitta sirli jihati bor. Mana shu chesnokni tanasi zararlanganida bir nechta daqiqalar o'tibgina alitsin moddasi ishlab chiqariladi. Aytaylik, uni ochib birdaniga yeb yuborsangiz, uni moddasi ishlab chiqarib ulgurmaydi. Ovqatga solasizmi yoki birdaniga qanaqadir salat bilan birgalikda ochib ishlab yeysizmi, uni alitsin moddasi organizmingizga so'rilmay qoladi. Lekin buni albatta yo'li bor. Qanday qilib mana shu chesnokni foydali qilib organizmingizga iste'mol qilish va havoga alitsin moddasini uchib ketishiga to'sqinlik qilgan shaklda mana shu organizmga kerakli bo'lgan alitsin moddasini so'rilishiga yordam beradigan shaklda qanday iste'mol qilishini ham aytib o'taman. Shunday ekan, sizlar yuqorida aytib o'tgan turli xil moddalari, xususan fitotit xususiyati, ya'ni mikrobga qarshi bo'lgan xususiyatlari barchasini inobatga olgan holda tibbiyot bir nuqtaga keldi. Mana shu sarimsoqni hozir men aytib o'tadigan shaklda iste'mol qilgan odam boshqa odamlarga qaraganda turli xil kasalliklarga chalinishi 3 barobar kamayadi. Bu degani, kelda chesnokni iste'mol qiladigan bitta odam bo'lsa, uni yonida chesnokni iste'mol qilmaydigan va xato iste'mol qiladigan odamga qaraganda, mana bu chesnok yemaydigan odam 1 yilda 3 marotaba kasal bo'ladigan bo'lsa, bu to'g'ri shaklda chesnokni iste'mol qiladigan, ya'ni sarimsoqni iste'mol qiladigan odam umuman deyarli kasal bo'lmay qoladi. Qachonki mana bu odam 4-chi marotaba kasal bo'lsa, bu qandaydir bitta oddiy shamollashga uchraydi. Ana shu tarzda solishtirib, qanday samaraligini bilsangiz bo'ladi. Demak, chesnokning birinchi foydasi tarkibida juda ham yaxshi organizmga tayyor yod borligi uchun qalqonsimon bez kasalliklarini oldini olishda yordam beradi. Bu birinchi foydasi. Ikkinchi yaxshi xususiyati tarkibidagi selen moddasi odamning ko'z nurlari doim nurafshon bo'lib turishiga yordam beradi. Ya'ni selen moddasi qon tarkibidagi eritrotsit qon tanachalarini bir-biriga yopishib qolmasligini ta'minlab turadi. Shuni natijasida mana shu mayda-mayda qon tomirlaridagi odamning mayda-mayda qon tomirlarida qon aylanishi yaxshilanadimi?
Demek uni ko'zlari doim nurafshon ko'rib turishiga o'z hissasini qo'shadi. Aytaylik, solishtirib aytadigan bo'lsa, chesnokni iste'mol qilmaydigan odam 50 yoshida ko'z nuri kamayishini boshlasa, muntazam ravishda chesnokni iste'mol qilib yuradigan odam 55-60 yoshlarida bu odamga qaraganda yaxshi ko'rib turadi. Demak, bu ham sarimsoqni selen moddasini foydali xususiyati hisoblanadi. Keyingi yaxshi tarafi kalsiy fosfor moddasi. Albatta, organizmning suyaklariga kerak bo'lgan tabiiy mahsulot, tabiiy mikromoddalar. Bular ham artrit, poliartrit kasalligiga chalingan bemorlarni kasalligi yengil o'tishiga yordam beradi. Yoki bo'lmasam, umuman bunday kasalliklarga chalinmasligini ta'minlab turadi. Yoki bo'lmasam, nimadir tasodifan qaysidir a'zoyingizni suyagini sindirib oldingizmi? Mana shu suyak tezroq bitishi uchun boshqa tibbiy choralarga qo'shimcha shaklda hozir men aytadigan usulda chesnokni iste'mol qilsangiz, tezroq suyaklar bir-biriga birikishiga yordam beradi. Chunki kalsiy fosfor tarkibida bor. Yana bir jihati, chesnokning tarkibidagi B guruh vitaminlari og'ir, faol jismoniy harakatda bo'lgan odamlarni ertangi kunga bugun yo'qotgan jismoniy kuchini tezroq tiklab olishiga yordam beradi. Kuchli trenirovka qildingiz yoki qurilish tashlaysiz, albatta ertalab yoki kechki payt chesnokni iste'mol qilishingiz sizga kuchingizni odatdagidan 2 barobar ko'proq to'plab olishingizga, yana organizmingizni tiklashingizga yordam ko'rsatadi. Bu ham foydali tarafi. Umuman olganda, organizmga B guruh vitaminlari nega kerak? Ularni nishon hujayralari, asab nerotolalari hujayralari, akson va dendritlar deb aytiladi. Mana shularni oziqlanishiga chesnokdagi B guruh vitaminlar ancha faollik ko'rsatadi va ular yaxshi faoliyat ko'rsatishga yordam beradi. Aqliy faollik, aqliy mashqlar sizni tez charchatib qo'yadigan bo'lsa, albatta muntazam ravishda sarimsoqni iste'mol qilib turishingizga to'g'ri keladi. Kaliy, magniy. Albatta, mushaklaringiz ravon ishlab turishi uchun kaliy, magniy sizga juda ham muhim. Yurak, mushak yaxshi ishlashini xohlasangiz, muntazam ravishda chesnokni iste'mol qilishingizga to'g'ri keladi. Tarkibida tabiiy kaliy hamda magniy bor. O, endi tarkibidagi vitamin C. Umuman vitamin C inson organizmidagi qon tomir devorlarini elastikligini hamda mustahkam bo'lib turishini ta'minlab turadi. Shunday ekan, tayyor tabiiy vitamin C chesnokda bor. Buni iste'mol qilib turgan odamni butun tanasidagi qon tomir devorlari odatdagidan ko'ra yanada mustahkamroq bo'ladi. Qon faoliyati yaxshi bo'lib turish uchun birinchi navbatda qon tomir devorlari mustahkam bo'lishi kerak. Bu esa sizni infarkt, insult kasalliklariga chalinishingizga to'sqinlik qilib turadi. Sizga qon tomirlaringiz qanchalik mustahkam bo'lsa, shunchalik foyda beradi. Chesnokning ichidagi tayyor vitamin C sizga tabiiy vitamin. Va yana bitta narsa, yuqorida aytib o'tgan alitsin moddasi odamni o'pka saratonidan himoya qilib turadi. Chunki alitsin moddasi havodagi kanserogen mahsulotlarini zararli xususiyatini parchalab turadi. Kanserogen mahsulotlar qanaqa mahsulotlar? Oddiy tushuncha berib o'taman, organizmga tushib rak keltirib chiqaruvchi tabiiy zararli mahsulotlar bor. Aytaylik, kuygan nonni yesangiz, qandaydir kuygan hidni hidlasangiz, qandaydir benzin yoki salyarka bilan ishlaydigan bo'lsangiz, mana shu moddalarga o'xshash moddalar kanserogen hisoblanadi. Bu degani, inson muntazam ravishda shu moddalar bilan zararlanib tursa, albatta mana shu inson boshqalarga qaraganda qaysidir a'zosida rak kasalligi yuzaga chiqadi va bu yuqorida aytgan kanserogen moddalarni ta'siri. Ana bu alitsin moddasi chesnokdagi mana shu kanserogen xususiyatini parchalab zararsizlantirib turadi. Demak, bu ham sarimsoqning yana bitta foydali xususiyati. Endi selen moddasiga yana qaytadigan bo'lsa, ikkita qon tanachasi bir-biriga yopishib qolishiga to'sqinlik qiladi dedimmi? Bu tromb hosil bo'lishini oldini oladimi? Demak, saxrni diabet, qandli diabetga uchragan bemorlarga mana shu chesnokni muntazam iste'mol qilish ayni muddao hisoblanadi. Bu bemorlarda kasallik natijasida qon aylanish buziladi. Mana shu qon aylanish buzilish muammosiga uchrashi 2 barobar kamayadi. Bu ham chesnokning yana bir foydali xususiyati. Bundan tashqari tutqanoq kasalliklari,
asab nerv tizim kasalliklarini migren bo'ladimi, xuruj qilishini kamaytirib turadi. Odatda tutqanoqqa chalingan bemor bir kunda 2 marotaba tutqanoq tutadigan bo'lsa, epileptik statusga tushib qoladigan bo'lsa yoki migren bosh og'riydigan bo'lsa, 2 marotaba bo'lsa, bular mana shu chesnokni muntazam iste'mol qilib yurishda to'g'ri shaklda. Bularda mana shu kasalliklarni xuruj qilishi 2 barobar kamayadi. Ya'ni mana shu kuni umuman aytaylik epileptik tutqanoqqa tushmasligi mumkin yoki migren bugun yuzaga kelmasligi mumkin. Kasallikni belgisini kamaytiradi. Tushundingizmi? Kimlarga mumkin emas? Faqatgina oshqozon ichak tizimida muammosi borlarga chesnok tavsiya qilinmaydi. Undan oldin oshqozonni himoyalab turuvchi dorilarni qabul qilib borish kerak. Aytaylik pantoprazol yoki amiprazol bo'ladimi? Oshqozonga sunniy qavatni 2 soat yaratib berib turadi. Ana shu kapsulalarni ichgan holda shundan keyin chesnokni iste'mol qilsa, albatta bularga ham zarar ko'rsatmaydi. Lekin himoya qilmagan holda oshqozonida yazva, qizarish, gastrit bor odamlar iste'mol qilgidoy bo'lsa, ularga zarar berib qo'yishi mumkin. Xalq orasida bundan tashqari achchiq, chuchuq mumkin emas degan ko'pincha erkaklarning urug' kasalliklari, prostatitlarda achchiq, chuchuq yemang, piyoz yemang va chesnok yemang deb qaysidir shifokor tavsiya qilib yuborsa, bu shifokor mana shu chesnokni zararsizligidan, bu aynan urug'ga qaytanga yaxshi ta'sir ko'rsatishidan bexabarligidan. Chunki bir o'ylab ko'ring, xitoyliklar, hindistonliklar muntazam ravishda achchiq yeydi va ularning xalqi milliard bo'lib yotibdi. Chesnokni bang'illatib yeydi. Spermasi ham vishillab ishlab yotibdi. Demak, sperma tarkibiga umuman zararli ta'sir ko'rsatmaydi. Va nihoyat tibbiy taraflama chesnok sizning organizmingizga qanday shaklda iste'mol qilsa foyda berishini aytishni boshlayman. Bu oddiy. Yuqorida aytib o'tgan fitotsid moddasi, allitsin hamda selen moddalari o'zidan ishlab chiqarilishi uchun bizga mana shu chesnokni tanasini zararlab keyin iste'mol qilishimiz kerak. Bu degani oddiy, kuniga ertalab bir mahal, oyda 10 kun davomida eslab qoling. Bitta yoki ikkita sarimsoqni boshini, chesnokni mana shu donasini olasizda, qirg'ich bor ko'tyorka deyiladi. O'sha bilan ikkitasini archilganini yaxshilab chiqarsangiz, mayda-mayda bo'laklarga bo'linib ketadimi? Va bitta stakanga solasizda, uni ustidan qaynab iligan iliq suv, qaynoq emas, oddiy, muzdigan emas, iliq suv. Shu suvdan 100 yoki 200 ml qo'shasizda, ustini yopib qo'yasiz. Qarang, men sizlarga aytdim-ku, tanasi mana shu to'qimalari zararlansa, foydali xususiyatlarini ishlab chiqara boshlaydi va bular tez osmonga uchib ketmasligi uchun biz nima qildik? Suvga aralashtirdikmi? Va buni ustidan yopib qo'ydikmi? 10 daqiqa tindirib qo'ydikmi? Ana endi och qoringa ertalab mana shu tayyor chesnokli suvni biz bitta aralashtirib olib, paqqos qilib xulq-xulq ichadigan bo'lsak, uni tarkibidagi barcha ishlab chiqarilgan moddalar suv bilan birgalikda qonimizga so'riladi. Yuqoridagi aytib o'tgan iloji boricha 99% foydali taraflari organizmingizga tushadi. Va mana shu oddiygina sirli tarafi bilan siz iste'mol qiladigan bo'lsangiz, aytaylik butun umr. Oyiga kamida 5 kun, ko'pi bilan 10 kun, hamisha emas. Ertalab och qoringa cho'rkadan chiqarib, iliq suvga aralashtirib, 10 daqiqa tindirib, yana bitta aralashtirib yuborib ichish. Ajoyib samara beradi azizlar. Ishonmasangiz sinab ko'ring. Men o'zim shaxsan o'zim sinab ko'rdim. Jinsiy quvvatni berishini aytmaysizmi? Xorozni qo'yvor deb ertaga ertalab stalba qilishini aytmaysizmi? Ayniqsa erkaklarga foydali. Va qonni muntazam ravishda iyuvchanligini yaxshilab turishini aytmaysizmi? Qonni suyultirmaydi, lekin uni quyilib qolib tromb hosil bo'lishiga to'sqinlik qilib turadi. Gap shunda. Yuqorida aytib o'tgan barcha yaxshi foydali xususiyatlarni inobatga olgan holda muntazam ravishda to'g'ri shaklda, men aytgan shaklda sarimsoqni iste'mol qilib turing. Demak, bu bilan men sizga hech qanaqa firmani dorisini yoki qandaydir bir sotuvchilarni nimadir mahsulotini maqtayotganim yo'q. Haqiqiy oranizda bor bo'lgan mahsulotdan qanday tibbiy foyda olishni kichkina bir rolikda sizlarga o'rgatib qo'ydim. Balki oranizda buni biladiganlar ko'pdir, lekin bilmaydiganlar uchun mendan sizlarga tibbiy savodxonlik bilimi. Salomat bo'ling. Uzoq, ajoyib, tiniq umr ko'rishingizni tilab qolaman. Sizlar bilan doktor Ishchanov.